Qadirdonlar, assalomu alaykum, bismillahirrohmanirrohim deb variant imkoniyati bor do'stlar Spark'lardi. Andijon mashina bozoridan so'ragan akalarimizga mana imkon qadar 2021 yil 17 dekabrda do'stlar syomkalarimiz boshladik. Birinchisi ham mana 2012 yil. Aka, paysasi kimi buni? Birinchi paysa. Birinchi paysami bu? Abli sopkalarni ko'ringlar do'stlar buni. Gazlari bormi? Gazi? Bor aka. Shuna demaysizmi aka? Do'stlar gazlari bilan o balonlarni holatlari yaxshi. 15 diska balonda turibdi. Birinchi paysa deyapti, lekin do'stlar mashinani. Xo'p, endi imkon qadar taqdim etib boraveraman, o'z bahosini berasiz. Xo'p. 2012 bu Toshkent motor ekanmi? Katta motordan do'stlar. Rullar gidrolika, gaz reduktorlarimiz ham o'z o'rnida. Akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari yaxshi. Aka rahmat omalekin. Xo'p. Gaz bor, rul gidrolika do'stlar. Endi bitta anov kondisioner yo'q xolos. Akkumulyator. Sinalizatsiyalargacha bor. Motor asfalt qilmaydi. Yo'q, 120 ming yurgan mashinamiz. O'g'li. Do'stlar, 120 ming yurgan 2000 Molaya qarasa chachilib ketadi. Ko'p yurgan bo'lsa. Bo'ldi gapi yo'q aka. 2012 yil 120 ming yurgan do'stlar Toshkent motor mana. Birinchi paysa tayyor gazlari bilan. Xo'p. Endi qani buni salonlarini ko'raylik-chi, holatlarini do'stlar. O polik ko'brik albatta o'z o'rnida, zavodskoy rul, torpedalarimizda kojini chixol, i orqada yurganda orqani ko'rsatadigan video registrator qo'yilgan. Barlarimiz, gaz emulyatorlarimiz va do'stlar mana u orqada kolonkalari bilan yana bu. Gap yo'q. Yaxshi. Yaxshi. Xo'p, qani bir orqasini ham ko'raylik-chi holatlarini. O, mes faralar bilan bu kolonkani opa meslamish qilib, seryozda o'zida ketadi-a. Do'stlar, mana kolonkalarimiz bor, 65 talik temir metdan. Xo'p, aka o'zi kiraskasi qanaqa mashina? So'ramayapsiz-a bu? U yer bu yerda bor, bilmayman biz. Ha, u yer bu yerda bor. Dokumentga generalni ketaveradi. Xo'p, o'zi narxini qancha so'rayapsiz? Naq pulga 5000 dan chetchot beramiz. Naq pulga 5000 kami bor, xo'p. 2,5 ming puli borga variant bank bo'laveradi. 2 ana do'stlar, 10 oyga 2500 dollar plus bo'lsa, variant imkoniyatlari bor. Aka oyma-oy beramizmi? Aka oyma-oy beramizmi? O'rtoqlar oyma-oy deyapti. Telefon nomeringiz? 93-lik 630 2202. Endi do'stlar, bunday narsa. Asli qanchaga variant kelin ustiga pul qo'shiladi? Kelishga oldindan 2,5 mingni bersangiz, qolganini 10 oyga shunday chachib turib, oyiga 200 dollardan to'g'ri kelami, 300 dan to'g'ri kelami, to'lab boraveradi. Ekrandagi nomlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olasizlar. Paysani 3 qilingani. Yili ham 2013. 2012. Ha, 2012. Noyabrda past 2012. Ha. Kiraskasini qanday dedingiz? 20% bitta eshik almashgan. Ha, arqamni oldim. Mengacha, mendan keyin menda bo'lmagan. Sizda bo'lmagan, sizdan oldingi odamda bo'lgan. Siz endi hozir buni 2-3 yildan beri minib yuribsiz. Mana shunaqa 2 yildan beri. Do'stlar, 4-inchi paysaga chiqqan 8 diskalar qo'yilgan, 14 diska balonda. Xo'p, koreyskiy motor, o'sha koreyskiy variantlardan va tevada mana shoxlari bilan. 2-inchi paysani 3 qilingani deyapti. Xo'p, ijigar pultlari bilan. Yaxshi. Endi do'stlar, mashinaning salonlarini ko'ringlar. 3 qilingan sababi mana bu yerlarimiz ham nikel. Xo'p, imo tevada shoxda ana bilsiz bo'laveradi. Endi salonlarni ko'ringlar. Polik, kobri do'stlar, sizlarga to'shaycha chiqolman dehqon do'zidan tayyor holatda. Amak qancha yurgan o'zi bu? 220 ming yurgan mes deflektorlarimiz bor. Xo'p, zavodskoy magnitofon, torpeda qismlarining holatlari 10 dB balli magnitofon. O! Ishchilarni yetib olib qolmaysiz. Shu holatda ketadi. Hamma yo'q qoladi. Xo'p, bo'ladi. 65 talik gaz balon. 65 talik temir metallari bor. Oldi orqasini bitta ochib olsam. Endi sekin. Voy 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 voy. Assalomu alaykum. Aka, salomatsiz. Bardam baqvatgina ayyomlar bilan aka. Vatandoshlar, holatlarini ko'ringlar mana. Koreyskiy motor albatta. Amaki, motor xadoylar qanaqa mashinalar? Go'zal holatda. Kondisionerlarimiz bor, rullarimiz gidrolika, i gaz reduktorlarimizgacha joyida turibdi do'stlar. Akkumulyatorimiz ertalab qiynamaydi. Akkumulyator yangi. Akkumulyatorlari ham yangi. Xo'p, va do'stlar, mana ushbu Spark'imizning ortidan ko'rinishi, orqada shu qora qo'chqir rangda mes faralargacha tayyor qo'yilgan. Xo'p, qani? Qani? A, qora qo'chqir desak bo'laveradi endi. Do'stlar, Pioner, xo'p, kolonkalarimiz joyida va 65 talik temir metallari bor, zapaska balonlar changi bilan va salonning ortidan ko'rinishi. Amaki, narxini qancha so'rayapsiz o'zi buni? 5,5 ming kami bor. 5200 naq bergan, plus minus 5000 naq berganiga berib yuboraman. Kelishib olsak bo'ldi bag'ini. Xo'p, faqat naq pulga. Telefon nomeringiz?
90'lik 624, 24, 60. 90'lik 624, 24, 60. Rakamiga telefon qilsanglaring, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar do'stlar. 5000 plus minusi bo'ladi deyapti. Naqd sanaganga berib yuboringlar. 2000, hop, 12-yili 2000 yurgan. Aha. 2013, 142 ming yurgan. Birinchi paysda dedingiz-a buni? Ha, 2 qilingan-a bu. Xo'p, o'rtoqlar 2 qilingan deya, chiroyli mana zaychik saka diskalari bilan. Gap yo'q. Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi toza. Shapalar, mana shuncha pitno bor mana. Hoppa. 2013 yil do'stlar. Asha tuxumda, g'ozi tuxumida keladigan do'stlar, kraskasi bor ekan. Bunday qo'polroq qilib aytganda, mana tosh kiyim motori. Molodes. O aka, mashina bozorga o'zi tayinlanganmi bu? Yo'q, yo'q, mashina qanday bo'lsa shunday yaxshi. Do'stlar, gazlar bor, reduktorlar o'z o'rnida, Toshkent motor yurganini aytdi do'stlar va avtomobilimiz to'rtta bo'lovlari ham pasti mana yangi holatda turibdi. Gap yo'q. Aka, generalni bo'ladi-a mashinaga? Bo'yda. Aka, pasaytirib turing, iltimos. Hoppa, borizga shukr. Do'stlar, poli ko'briga albatta o'z o'rnida. Oynalar elektronik holatda. Aka, buni bir didi shekli? 2 qilingan. Do'stlar, bitta konditsioner yo'q ekan xolos-da, rul gidravlika, oynalar elektronik va Toshkent motor, gaz bor do'stlar. Yurganini qancha dediz? 140 ming kilometr yurgan. Sidinalarda do'stlar, chixollar mana o'z o'rnida turibdi. Torpedalarimiz holatlari. O, yib ejgallar ham bormi? Bor, bor. Al do'stlar, pultlari ham bor ekan. Qani aka, bitta ko'rib beraylik setiga. O, ana bo'lmasam, akang kuchaydi o'sha akang. Akangni puli Spark qatorida bo'lib ketdi bag'a. Narxini qancha so'rayapsiz o'zi buni? 6000 dollar kami bor. Faqat naqd pulga. Bank ham qilib beraman. Qancha pul ish kerak uning uchun oldindan? Bo'laveradi bir 3,5 ming puli bo'lsa. 3,5 ming puli bo'lsa, 300 ming puli bo'lsa, o'zingiz yordam beraverasiz. Xo'p, o'rtoqlar, endi bunday narsa, ekrandagi nomlarga telefon qilib, akamizdan qolgan batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Do'stlar, navbatdagisi ham 2013 yil. Bunisi do'stlar, haqiqiy Zavodskoy 2-chi paysa, lekin 3-chi paysa sakka diskalaridan qo'yilgan mana. Holatlarini ko'ringlar buni. Xo'p, aka, kraskasi qanaqa ekan buni? Ha, chizilganga xolosmi? Mana maytdi mashinda bu. Kapotda. Qolgan joyi toza. Bo'ldi. 29 ming yurgan mashina. Qadrdonlar, 129 ming yurgan 2013 ikkinchi paysda konditsioner bor. Mana choklarini ham ko'rishlaring mumkin, germetiklarini gazlargacha o'rnatib, tayyor qilib qo'yilgan. Akkumulyatorlarimiz holatlari ham tashdi yangidek. Xo'p, motor haydovchilar joyida. Gap yo'q. Ana xola. Injiq. Minib ko'rib. Do'stlar, voy! Do'stlar, voy! Ana, qadrdonlar, birinchi egasidan shunday sizga prямо generalni bo'laveradi deyapti. Oynali elektronik holatda. Polik, kobrilarimiz, sidinalarda do'stlar, kujni chixollari mana barchasida o'z o'rnida. Bar gaz emulyatorlarimiz, tarbida qismlarining holatlari, zavodskoy rul. Xo'p, yaxshi mana holatlari. Endi bunday olib qaraganda bo'ladigan holatda turibdi. Va do'stlar, ushbu Spark'imiz mana ortidan ko'rinishi. Albatta 60 partiyada bitta generalning imkoniyatlari bor deyapti. Shunga qarab albatta o'z bahosini beraverasiz. Orqalarini ham ochib imkon qadar taqdim etib qo'yaman. Xo'sh, zapaska balon, balon kuluch, dam kira joyida va 65 ta temir metallari bilan. Va salonning ortidan ko'rinishi mana. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 6200 deyapman, kami bor. 62 kami bor. Xo'p. Chixollarni ko'rsat. Aka, lekin ko'jini yig'ilib, mesh qilib qo'yilibdi mashinani, mana holatlarini ko'ryapsizlar o'zlaring. Aka, faqat naqd pulmi yo barter imkoniyatlari? Menga ham barter ham qilib beraveradi. Bo'laveradi. Aka, devo bo'lsa bo'laveradimi? Nimaga? Barterga? Barterga aytayman, qana mashinalarga barter qilamiz. Aha. Damas. Xo'p, Damas. 2013 yildan tepasi. Tepasi bo'lishi kerak, aha. Avio, Cobalt, Gentra. O, aga ketaveradi, tevaga qarab. Gap yo'q. Matizga ham qilaveramiz 2010. Matizam bo'laveradi, 2010 bo'lishi kerak. Xo'p, bunisi ham shu, ekrandagi nomlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olaveradi. Xo'p, o'rtoqlar, mana holatlarni ko'ryapsizlar-da, akamizga telefon qilsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olaverasizlar. Bankda ham imkoniyatlari bor. O'rtoqlar, Qo'qon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimiz bor edi do'stlar. Xudolasi imkon qadar taqdim etaveramiz do'stlar, mana. Birinchisi ham 2021 yil. Aka, bu degani, u avtokreditni ham imkoniyati bormi endi buni? Xo'p, vatandoshlar, 2020 yil 2-chi paysda ushbu Spark avtomobilimiz mana do'stlar, chiroyli abli sopkalari bilan. Aka, kraskasi qanday ekan buni? Albatta bor. Yer berida aka. O'rtoqlar, 2-chi paysda mana salonlarni ko'rishlaring mumkin. Oynalar barchasi steklo podyomli do'stlar, sidinalar ham zavodskiy holatda. Rullar do'stlar va torpeda qismlarining holatlari. 30 ming yurgan dedingizmi?
o'rtoqlar 30 ming kilometr yurgan 2020 ushbu Spark avtomobilimiz va do'stlar endi ikkinchi pastaga chiqqan 14 diska balondan holatlar do'stlar ashy yangi deb turib turib olsa va do'stlar ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishin do'stlar buni ham naqd puliga va bankda imkoniyatlari bor hozir do'stlar video davomida ko'rib borasiz xo'p do'stlar endi bular Toshkent motor albatta aka gaz bormi yo'qmi gazlari yo'q xo'p Aka buni o'z narxini qancha so'rayapsiz? 76 dan chiqib o'tib beraman. O'rtoqlar 7600 dollar kami bor. Aka faqat naqd pulganmi bu? Yarimi puli bo'lsa, qolgan bankga beraveramiz. Ha, bu degani bir 3.5 puli bo'lsa, 3000 puli bo'lsa, ishi bitaveradi. Ha, do'stlar, o'zingiz yordam beraverasiz. Ha, bir kunda chiqarib beraman. O'rtoqlar bir kunda, xudo xolsa, tayyor bank qilib berishdi akamiz o'zi bo'ynimga olaveraman deyapti. 3000 dollar oldindan puli bo'lsa bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90 308 40 09. Aka necha foizda endi bu bankimiz? Hop, 10 million olsa 1 yilda 3250 ming so'm qaytaradi. O'rtoqlar 10 million so'm oladigan bo'lsangiz, 1 yilda 12 oyda 3 million 250 ming so'm qaytariladi. Qo'shib beriladi. 13 million 250 ming so'm qilib, bunday qisqacha qilib aytganda do'stlar, foizi kam 30%lidan desa bo'laveradi. Albatta do'stlaringizga ham podlis saqib ko'rsa, mana maytda do'stlar, tayyor shablonlarni ham ko'rsatib turibdi akalarimiz. Aka, nima desiz, bizga ham bir tushuntirib olishni imkoniyati bormi? Mana o'rtoqlar 10 oyga, 10 oy 40 million bu. Ha, 40 million. 10 oy, 12 oy. Aha. 18 oy, 24 oy. Gap yo'qmi? Agar 1 yil muddatdagi olsangiz, ha? Aha, 40 millionda. Hop. 53 million qilib qaytarasiz oy-moy grafik bo'yicha. Ha, 40 million oladigan bo'lsak 1 yilda. Ha, tushunarli. Agar kamroq 20 million oladigan bo'lsangiz. Mana 10 million sizga misol qildirib keltiray. Hop. Tushunishga osonroq, ta'rifni tushunadi. 10 million 1 yil muddatga olsangiz, dastlabki to'lovingiz 1 million 333 mingdan boshlanadi. Hop. Oyma-oy tushib boradi, oxir to'lovingiz 875 ming bilan tugaydi. Yillik, yillik jami summangiz 13 million 250 ming qaytarasiz. Ha, jami summa 1 yilda. 1 yilda. Agar oxirroq to'lasangiz, bu summaga yetib bormaydi. A, bu misol uchun oladigan bo'lsak, buni 10 millionda oldindan bir qanaqadir nimamiz bo'lish kerakmi? Yo'q, avtomashina bo'lish kerak-da garovga qo'ygan. Ha, garovga qo'ygan. Naqd pul hisobida-chi? Biz naqd pulda beramiz faqat. Siz garovga qo'yishingiz kerak. Garovga qo'ygan avtomobil bo'lish kerak. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana ko'rdilaring. Qolgan ma'lumotlar ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akalarimizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. O, foiz arzonroq deyapti mana, do'stlar, ko'rishlaring mumkin mana. Bu nomerlarga telefon qilsalaring ham, zamondosh kreditdan do'stlar, batafsil ma'lumotni olsalaring bo'laveradi. O'rtoqlar, navbatdagi Spark avtomobilimiz Dehqonbob, xudo xolasa, puli ham yengilroq, 2012-yil. Aka, buni payistasi 2 kraskasi qanday buni? Kirillovda 5 nomer. Arqa Kirillovda. Bo'ldi, qolgan joylari toza. Do'stlar, avtomobilimiz motorlarini, holatlarini ko'rishlaring mumkin. Gazlar bor, albatta konditsionerlar ham o'z o'rnida va koreys motor. Gap yo'q. Aka, mashinani motor xodovlari qanday o'zi? Ustasiga tekshirib, notariusga pulsan o'radi. Gap yo'q. O'rtoqlar, avtomobilimizni 4 balonlar, yumshoq balonda va do'stlar 3-chi paysaga chiqqan 8 diskalarda charm xodimoqchi edim, to'g'risi yumshoq balon. Xo'p, legendarlardan-da do'stlar. Va mana tevada do'stlar shoxlari bilan bitta mana Sharqa Kirillovda kraskasi bor dedi. A, gazlarni aytib o'tdim. Endi buni salonlarini ko'ringlar. Shunga qilinmaganmi? O'rtoqlar, shunga ham qilingan. Polnusda, oynali elektronik holatda, polik, kobri. Aka, mashina o'zingizdanmi? O'rtoqlar, sidinalarda chexollar bor mana, barchasida bar va mana do'stlar, torpeda qism, ejigar putlari. Aka, qancha yurgan bu? 190 ming. O'rtoqlar, 190 ming kilometr yurgan, 2012-yil. Mana do'stlar, Spark avtomobilimizni ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa, bir so'm chiqimi yo'q. Tayyor yumshoq balon, gazlar o'z o'rnida va do'stlar, mana ortidan ko'rinishi chiroyli stoflarimiz bilan. Dokumentlarga generalning imkoniyatlari qanaqa? Bor. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 508 dan tushiraman. O'rtoqlar 5800 dollar ozgina kam bor. Aka, faqat naqd bilmi yo variant barter bank imkoniyatlari qanaqa? Faqat naqd. Barter ham bo'lmaydi. Xo'p bo'lar. Aka, bermaganingiz bo'lgandir. 502 ga bermadik. Bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 94lik. 553. 553 5599. 5999. O'rtoqlar, u berganlar ketdi. Naqd pul bo'lsa, misol uchun bir telefon qiling, balkim sizga beraverar, lekin do'stlar, mashinaning holatlari yaxshi ekan, egalarining ham imkoniyatlari bor. Bismillahirrohmanirrohim. O'rtoqlar, Qo'qon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimiz bordi. Imkon qadar do'stlar, video davomida har turidan, har xil yilidan taqdim etib boraveramiz. O'zlaringiz do'stlar bahosini berasizlar. Birinchisi ham do'stlar, mana 2019 ga 20. Aka, kraskasi qanday buni? A, bo'ldi, qolgan joyi toza. Tekshirtirib olaveradi. Gap yo'q, o'rtoqlar. Dokumentlar ham yig'ijola. O'rtoqlar, va undan tashqari 4-chi paysda do'stlar 8 diskalar qo'yilgan. Avtomobilimiz 4 ta balonlari ham yumshoq balonda 14 diska balon. Xudo xolasa holatlari yaxshi. Tevada do'stlar shoxlarimiz. Qani? Yo'q, shunga qilinmagan lekin. Aka, gazi bormi buni?
o'rtoqlar gazlari bor. Endi salonlarni ko'ringlar holatlarini. Oynalar elektronik holatda poli qilinmagan, lekin kovri bor. Sidinalar do'stlar, salafanlar bilan barlarimiz va mana do'stlar tarbiya qismlari yaxshi. Mana do'stlar reflektorlarimiz. Aka qancha yurgan o'zi bu? O'rtoqlar 75 ming kilometr yurgan 2019-20 ushbu Spark avtomobilimiz va mana do'stlar ushbu Spark avtomobilimiz ortidan ko'rinishi 65 ta temir metallar bor, rakimlar bexijolat. Narxini qancha so'rayapsiz? 8400 dan o'tib beramiz. O'rtoqlar 8400 dollar kam bor mana egalaridan. Aka faqat naqd bo'lganmi yo variant bakti? Variant yo'q. Variant yo'q. Xo'p, a qancha puli bo'lish kerak bankka oldindan? Yo, farqi yo'q. Aka misol bankdan olib beraman desa, shu summani aka o'tkazib beraman. Qolgan yetmagan deding. Naqd pul hisobida gapir. Sinora, xo'p bo'ladi. Telefon nomerlaringiz. 97720077. O'rtoqlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan do'stlar o'zlarining batafsil ma'lumotini olaverasizlar. Bank imkoniyatlari bor va naqd pulga do'stlar dokumentlari bexijolat. Vatandoshlar, charchamaymiz, savob chalg'imaymiz. Navbatdagisini ham ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Mana Qo'qon mashina bozoridamiz, xudo xolasa 2012-yil do'stlar, birinchi paytda pastdi 3 qilingan san bo'lavorasiz. Sababi 3-chi paytda do'stlar sakadiska va tevada shoxlari ham o'z o'rnida turibdi. Endi do'stlar, mana ushbu Spark avtomobilimizni mana bu yondan ko'rinishlar. Xo'p, imkon qadar akamizdan qolgan ma'lumotlarni bilib o'tamiz do'stlar. Balonlar yumshoq bo'lganda holatlari o'rta holatda, 14 diska bo'lgan albatta yaxshi. Aka, o'zi kraskasi qanday ekan buni? Kraskalari qanday buni? Betnosi bor. Bo'ldi, qolgan joylari toza. Yaxshi. Endi do'stlar, salonlarni ko'ringlar holatlar. O'tiravering aka. Gap yo'qmi, rahmat. Do'stlar, qancha yurgan bu? 320. O'rtoqlar 320 ming kilometr yurgan, 2012, birinchi paytda rul gidraliki. Lekin do'stlar, bitta mo oynalar mexanika holatda xolos. Xo'p, poli qilinmagan chim ko'priklarimiz bor. Sidinalarda do'stlar, barchasida chixol. Xo'p. Gazlari bor albatta xudosa Malibur Richay va do'stlar tarpida qismlarini holatlarini ko'rishlaring mumkin. Yaxshi. Gaz balonimiz 65 tali temir aka. 80. 80 talimi. Va do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Dokumentlarimiz qanday bo'ladi? Do'stlar, pastlarda mana defizor yubkachalarimiz bor. Dokumentlar xudosa xotirjam shu yerda bitadi deyapti. Aka, o'zi mashinani motor xadovi qanday? Tiniq aka. Ustasiga tekshirib, notariusda bilsa nora. Narxini qancha so'rayapsiz? 5400. O'rtoqlar, 5400 dollar kami bor. Faqat naqd pulgami? Butib beramiz, naqd pul. Xo'p bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90li 307 47 47 raqamiga telefon qilsalaring do'stlar, batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Albatta do'stlaringizga bildirsa qilish ishlaridan chiqmasin. Bu 14 ni kraskasi qanday aka? Qayerda bu kapotni chizib ketdi. Ha, alishgan detali yo'q. Yo'q, yo'q. O'rtoqlar, 2014-yil mana, ushbu Spark avtomobilimiz. Yevromi bu? Taka-taka. Yo, o'rtoqlar, navbatdagisini mana ko'rib turibsizlar holatlarini, kraskasini ko'rsatib o'tdik. Aka, bu Koreysmi, Toshkentmi? Koreys. Koreyski motor. Gazlari bor. Gazi bor dedimmi? Gazi yo'q, qancha yurgan bu? Ha do'stlar, 130 ming yurgan koreyski motor. Ya'ni balonlar do'stlar 14 diska bo'lganda holatlari endi tashdi yangi deb turibdi. Imkon qadar olgandan keyin baribir alishtirishgan, alishtirish kerak. Sababi yumshoq bo'lganda endi zavodskoydan ko'ra. Endi do'stlar, buni salonlarni ko'ringlar. Bu yevro variantligi uchun avtomatik korobka qilingan va do'stlar oynalar elektronik holatda, polik qilinmagan, lekin kovrilar bor. Sidinalarimiz do'stlar, holatlarini ko'rishlaring mumkin. Do'stlar, bu mashinaga ham nima desam bo'ladi. 2,5 ming, 3 ming dollar atrofida plus bo'lsa, xudo xolasa Medigar putlari bor. Hop, zavodskoy rullarimiz o'z o'rnida 130 ming yurgan 2014-yil do'stlar, mana ushbu Spark avtomobilimizning holatlarini ko'rdilaring va mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, aka, bunga qancha pulimiz bo'lishi kerak oldindan? 2,5 ming plus bo'lsa shirtovlar. O'rtoqlar, 2,5 ming, 3 ming plus bo'lsa bexavotir. Aka, barter imkoniyatlari qanaqa o'zi? Barter almashaveramiz. Bo'laveradi-a? Olaveramiz. Do'stlar, Matiz, Nexia, Cobalt qanday mashina xolisi? Gen bo'lsa bo'ldi. Gap yo'q. Mana do'stlar, holatlarni ko'r. Bu 2014. Bunisi do'stlar 2020. Ikkovi ham bunisi ikkinchi paytda, bunisi 2 yevro. Nagi tomonda do'stlar 2013 ham bor ekan, stalnoy. Uni kraskasi qanday aka? Buni ikkita detalda kraskasi. O'rtoqlar, buni ikkita detalda qolgan joylarini top toza deyapti. Bunga ham shu 2,5 ming puli bo'lsa? Gap yo'q. Mana vatandoshlar, 2,5 ming, 3 ming puli bo'lsa qolganini do'stlar, bu bankka murojaat qilinadi. 1,5 soat, 2 soatda shunday pulni olib bir kunda hal bo'lar ishimiz deyapti. 10 million so'mga do'stlar 3 million 250 ming so'm qo'shib berilar ekan, 12 oy davomida to'lab borilaveradi xotirjam. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olib, do'stlaringizga foydalisa qilib qo'yaverasizlar albatta.